Assalomu alaykum. Bizadagi- Jamshid aka, yaxshimisiz? Charchamasizmi? Tinchmisiz? Qani, bu Buxoroda yangi ochilgan avtosalonda bir ko'rsatib, xalqqa qulaylik taraflarini aytib, tushuntirib o'tmoqda. O'rta Osiyoda Buxoroda bilan yagona Soves avtosaloni ochildi. Germaniya, nemis bilan hamkorlikda совместно ishlab chiqarilgan brendi Xitoy O'zbekistonga yig'iladi. 6 yil 200 ming пробег garantiyasi bor. Undan tashqari gaz o'rnatsangiz bo'ladi. Hozirda mashinalarimiz narxi chegaralangan, скидка ketyapti, lekin bu vaqtincha shu mart oyiga qarang. Shartnoma nechta shartnoma beriliki yopiladi. 351 million so'm panorama tom. 7 o'rindiqli. 360 gradus kamera, обогрев сиденье lari, беспроводной зарядка lari. Bunaqa mashinani bunaqa narxga topib bo'lmaysiz bironta avtosalonda. Тем более metan propulsion. Любой o'zimiz o'z video davomida ko'rsataman, servis xizmat, запчасть lari hammasini bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Eng kamiga 20% to'lov qilib mashina xarid qilib ketish imkoniyati bor. Xohlasalar mashinalari bo'lsa, mashinani olib kelsinlar. Biza o'zimiz mashinalarni трейд-ин qilib olamiz, Трейд-ин, bu mashinani barter, haydab ketadilar. ketaveradi. Shuna bir kunga наличие dan xohlagan rangdan bor. Bemalol. Rangi uchun 1 so'm to'lov qilinmaydi. Agar boshqa viloyatdan beradigan bo'lsalar, va'da bitta o'sha 500 dollarlik порог dan подарка qilib, chiroyli qilib taxlab beraman. Do'stlar, Undan tashqari va'da. Гостиница ga agar qoladigan bo'lsalar, гостиница ham o'zimizni nomimizdan. Полный bu O'zbekistonga chiqmasdan oldin O'zbekistonni bir yil o'rganilgan. Bir yil O'zbekiston ob havosini, yo'lini, benzinni полный o'rganib, o'shanga moslashtirib O'zbekistonni chiqarilgan. Ha, shunda bu bizani klimatga to'g'ri keladi. O'sha uchun O'zbekistonni o'zidan chiqyapti bu. Yig'ilyapti O'zbekistonni o'ziga. Ya'ni Qoraqalpog'iston, Xorazm tarafida Shuna. cho'lli hudud-ku, bilasiz-ku, Buxoro ham. Полный cho'l. Qarang, bizani bularni kuzov taraflama qanday endi? Qarang, шумка si zang, kuzov zanglamaydi. Шумка si bor, o'ziga заводской шумка ham bor. 30% заводской шумка si ham bor. Chang pang salonni ichiga kirmaydi. Hozir man sizga ko'rsataman. Yopgan vaqtiga ham mashina vakuum deb yopiladi. Chang kirmaydi. Chunki bizni faqat chang ko'zi biz unga. Kuzov tarafdan kelsak, облицовка lari Kel. boshqacha. Облицовка larni qarang. Ha, stoplarni ozmasiga faralarni bitta yoqib ko'rsataman. Faralarni qarang. Stoplarni yo'li lig o'xshaydi. Ligni kushaga. Сплошной yonadi, ko'ryapsizmi? Farasi ham lupa. Lupalik LED faralar. Полный. Bir oltisini farasi qaytadi ham. Gradus. U qaytgan paytingizga qaytadi ham. O'zini ham. Qarang. Shunday. Краска siga keladigan bo'lsak, har xil rangidan, bu любой rangidan olsangiz bo'ladi. Rangi uchun to'lov qilinmaydi. To'lov. Shunday. Rangi uchun to'lov qilinmaydi. Qarang, keling. Diskalari 20 dyumli diska bo'ladi, 255 ga 45. Zavodga shunday tushadi. Яма пама ga tushsangiz agar чувствовать qilmaydi. Keling. Заводской yumshoq Michelin ballonlar bilan chiqadi. Va S09 ga Michelin bo'ladi, bunisiga gid bo'ladi. Komfort. Qo'yib qarang, 360 gradus kamera круговой. Bu 1.5 360 beradi, 1.6 ga 540 gradus kamera bo'ladi. Xo'p. Keling, bir orqalarini man sizga ko'rsatib o'taman. Orqalarini keling ana. Jamshid aka, qarang. Xohlasangiz 7 o'rindiqli mashinamiz, 7 kishi yotsa o'tirsa bo'ladi, ana. Bemalol ko'rsatsangiz bo'ladi. 7 o'rindiqli. Agar Jamshid aka o'ylaysiz katta bo'lsa agar, masalan, tog' pog'ga borsangiz agar bitta yotqizib qo'ying. Bemalol kirib ichiga yotsangiz bo'ladi. Panorama tomni tomosha qilib, Buni mazza hajmi qilib yotasiz. Necha o'zi hajmi? 2,5 metrlik odam bemalol sig'adi uzunligi. Uzunligi 2,5 metr. O'zi mashinani o'zi 4780 uzunligi. Qarang, endi bizani xalqimizda eng qizig'i расход i. Shunday. Расход Расход i necha buni bu? shaharning ichiga 7-8 ta расход qiladi. Дальний ga bo'lsa 6-7 ta qiladi. Motori? Motor 1.5 turbina bo'ladi. Gazni ham o'rnataman desangiz, agar xohlasangiz agar bitta propajani o'rgating. Запаска ni tagiga salon ichiga hidi ham urmaydi. Agar xohlasangiz metadan qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Metan ham qo'ysa bo'ladi. Metadan qo'ysa bo'ladi. Keyin buni tomosha qiling. Детский rejimlar bor. Odam qolsa, bolalar qolsa agar qisilib qo'lmaydi. Elektronika o'zi qaytaradi. O'zidan yopsangiz ham bo'ladi, pultdan yopsangiz ham bo'ladi. Bemalol qo'yib qarang. Orqasini man sizga ko'rsataman. Bitta stopchalarni yoqaman hozir. Orqa farasini ham ko'ring. Orqa farasi ham сплошной yonadi. Kamera, круговой обзор kamera, парктроник lari bor. Keyin. Jamshid aka, ходовой ga keladigan bo'lsak, ходовой lar buni независимый. Har bittasi отдельно ishlaydi. Яма ga tushgan paytda mashina bir tarafga bo'lmaydi. Ballonni o'zi tushib ishlaydi. Tamom. O'zi bir xil ketaveradi. Shunday. Xohlasangiz uz bo'limidan ko'rishingiz mumkin. Bemalol obunachilar ham kelsinlar, ko'rsinlar, o'tirib, minib, haydab ko'rishga ham mashina bor. Test drive ga ham mashina Так, bor. Bizani Agar shu videoni xohlasangiz ko'rib agar. obunachilar kelsa, бесплатный test drive qilsa bo'ladi, a? Bo'ladi, Bu бесплатный. yangi brend Shuni yangi bo'lgandan qarang, O'zbekistonda. O'zbekistonda o'zidan chiqyapti, ko'ryapsizmi? O'zbekiston. Ha. Brendi Xitoy, lekin O'zbekistonda o'ziga yig'ilyapti. Demak, bunda запчасть dan muammo bo'lmaydi. Запчасть servis xizmat kiramiz, servis xizmat ham bor o'zimizda. Hech narsa muammo emas. Qani, Bemalol salon qismini ham keling. ko'rsatib tushuntirib Salon o'tsak? qismini ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Xo'p, qarang. Elektron ana BMW, Mercedes dizaynlari qarang. Ko'ryapsizmi eshikka? Buniki ham shunday. Elektron aka siz endi luxury kolonkalari eng zo'ri. Endi buni tomosha qiling. Muomala ko'rib bolalar bor-ku, qo'llar kallasi qo'ysa qisilib qo'llamaydi. Ha, Ko'ryapsizmi? детский rejimlar bor shu yerda. Детский rejim bor. Bemalol. Ha, Ko'ryapsiz? Безопасность Mana, tarafda безопасность ham o'ylangan bor. taraf, ha? Ha, kamera. Полный круговой обзор kamerasi bor. Hop. 360 gradus kamera. To'xtang, лучше men u yoqqa o'taman. Bemalol keling. Operatorlar orqa Bunday tarafga keling, o'tiradi. man sizga man polni ko'rsatib beraman. Operatorlarni inglizchani, ha. Kanal bismillah. Qarang, Jamshid aka. Круговой обзор kamera. Polni ko'rsatsangiz Kamera bo'ladi. 360 gradus. 360 gradus kamera. Hop. Полный круговой. Ko'ryapsizmi? Ana monitorni ham ko'ring, monitor сплошной. Качество sini ko'ring, чисто ko'rsatadi. Кожа sini ham ko'ring, panellarni tegib ko'ring. Ha, Ko'ryapsizmi? bu yumshoq Кожа sini. material, ha, Yumshoq кожа lar. кожа, ha, аквапринт qilingan. Salon ichi dizayn qarang. Multi rul. Bemalol любой ni круиз контроль ni ham yoqsa bo'ladi. Muzikani ham o'tkazib, baland qilib, telefonni ham ko'tarib o'chirsangiz ham bo'ladi. Кошелёк cha bemalol telefoningizni qo'ysangiz bo'ladi. Undan tashqari беспроводной зарядка, xohlasangiz agar telefoningizni qo'ysangiz agar беспроводной зарядник. Ana. Уже o'ldi. Ko'rdingiz? Tushunarli. Беспроводной зарядник. Ha. Скорость рычаг ko'ring, хрустальщик. Bitta urasiz, tamom buni. Kelasi knopkangiz D bo'ladi. Bitta urasiz, tamom ketaveradi o'zi. Коробка nechik bunda endi? Коробка buni robot коробка, двухзон robot коробка bo'ladi. Двухзон nima degani? Masalan, скорость 2 ga turibdi, birni ham сцеплять qilib o'tiradi, uchni ham сцеплять qilib o'tiradi. Gazni qo'yasiz, o'zi birni oladi, o'zi uch anamdan ketaveradi. Дёргать qilmaydi. Gazni ham ovozi ham baland chiqmaydi mashinani. Ручник, кнопочный ko'tarasiz, tamom turaveradi. Ko'tar, qo'y qilib o'tirib, автохолд. Автохолд nima degani? Svetofor bo'lgan paytda knopkani bosib qo'yasiz, o'zi turaveradi. Shart emas buni tormozni bosib o'tirib, oyog'ini bunaqa qilish. Endi buni tomosha qiling. Eng qizig'i. Голосовое управление. Здравствуйте. Закрой люк. В настоящее Gapirdim-ku. время эта Qara. функция не поддерживается. Eshikni yoping, eshik ochiq turibdi. Здравствуйте. Что я могу для вас сделать? Закрой люк. Хорошо. Ko'ryapsiz mana. Yopilib kelyapti. Panoramani ham ko'ring, kattaligini ko'ring. Шторка bor. Шторка dan tashqari panorama to'p. Xohlasangiz. Ko'ryapsiz mana. Zo'r. O'zi nima desangiz farqi yo'q, qilaveradi bemalol. Qaytib och desangiz ochadi. Qarang buni. Шторка panorama to'p kattaligi, uzunligini. Ko'rasiz. Чисто o'ylab 351 million so'mga shunaqa mashina, bunaqa narxga bunaqa mashina, bunaqa качество li mashina topolmaysiz aka. Mana Bu avtosalonga borib ko'rsangiz bo'ladi. Qarang, o'zi narx navodan ketadi. Ko'pincha bizani obunachilar bor-ku, mashina обзор ini boshlasak shuni aytadi. Birinchi bo'lib narx navosini ayt deydi. Shuning uchun sizga aytmoqchi edim, shu narx navodan Narxi ketadi. o'zi ana shuni 351 million o'zi скидка ga, lekin bu ham chegaralangan. Nechtadir shartnoma ketsa tamom yopiladi. Hozir urgurib qolishsa agar nasib bo'lsa, mashinamiz o'zi наличие da bor. Qaysi rangdan desa ham, undan tashqari sizni o'tizdan kelsalar yana bonus ham qilib beramiz biron bonus. Так, Bir agar viloyatdan bo'ladigan bo'lsa, viloyatdan bir kunga ishlar bitmasa agar, гостиница ham o'zimizni hisobidan. Ha. Shunda Bemalol. гостиница bilan ta'minlaysiz, Гостиница bilan ta'minlash, успеть qilib bilmasak, гостиница bilan ta'minlab ham beramiz. Так, kredit ham, naqd pul ham shu pul, hech o'zgarmaydi Shunday. summa. Kreditga narxi ham shu bir xil pul summa. Xo'p. Qarang, Bemalol. endi buni garantiyasi nechik bo'ladi? Garantiyasi 6 yil garantiya, 200 ming пробег. Garantiyasini o'zidan bilsangiz bo'ladi. Va biror boshqa avtosalonga kiring, garantiya necha yil? 5 yil beradi boshqa avtosalonga. Xo'p. Пробег qancha? 150 ming. Bunga 6 yil garantiya. Ha, 6 yil garantiya. 200 ming пробег. Пробег, Bu ha. hazil gap emas bu. Shunda metan, propan bemalol Bemalol qo'yaveradi. o'ynatsa ham bo'ladi. Xohlasa o'zimiz ham o'ynatib beramiz. Garantiyadan chiqmaydi. Ha? Garantiyadan chiqmaydi. Ha. Qarang, bar. Barni ichi морозилка ham bo'ladi. Ko'ryapsan, bar ham katta, bar морозилка ham bo'ladi. Undan tashqari orqa o'rindiq uchun deflektor ham bor. Hozir man sizga bitta orqa o'rindiqqa ham o'tirib ko'rsataman. Orqa o'rindiq ham регулировочный. Oldin boradi, orqaga keladi. O'zizga qarang, yoqdimi? Olamiz bittadan. Mashina zo'r ekan. Bu endi Start stop. shu aytganingizdek har mashinaning komfort yaxshi tarafidan olib ishlangan ekan, bu. Shunday. Hozir man sizga yana funksiyalarni o'zi ko'rsatib o'taman. Pulti bilan funksiyalar bor. Keling, bitta man sizga orqani ko'rsatib o'tay. Qarang. Jamshid, orqa o'rindiqqa o'tirgan paytingizga borku, Hop. Сиденье liklari qarang. Сиденье liklari oldin, orqa borib keladi. Ha, bu bog'ib keladi ekan, Ha. ha. Agar Yo'q, xohlasangiz agar borku, masalan, сиденье likni ananday yotqizib qo'ying. Ko'rdingizmi? Tamom, mana. O'sha yotasiz, maza qilib, dam olib ketasiz. Osmon panorama tomosha qilib. Orqa o'rindiq havosini almashtirish uchun konditsioner, deflektori bor. Bemalol. Hamma qulaylik bor. Keng ekan bu lekin. Shunday bemalol o'tirsa bo'ladi. Ha, buni ham удобный tarafi bu yerda Ochiq. Ochiq ekan, Ha, порог i yo'q ochiq. ekan. Shunday. Endi Jamshidga yana bitta keling, bu tarafdan man sizga yana bitta narsani ko'rsataman. Qani, qani. Qarang. Jamshid aka, masalan, mashinadan tushib mingan paytingizga narsangiz ana tegobda narsa. Xo'p. Xo'p, narsam tegobda, eshikni qarang. Eshikni yopgan payt eshik двойной vakuum. Ko'ryapsizmi? Yopilgan payt ham vakuumdan yopiladi, narsangiz ham rasvo bo'lmaydi. Ana. Уже lo'j tashlasa ham girmaydi berib shunda, tashladi. Ko'rdingiz? Qani. Pul. Endi qarang, pulti bilan ikkita pulti bor Jamshid aka, ana. Masalan, bittasi parov qo'ylikda olib borsangiz agar, bittasini o'zingiz bilan oldingizga birga olib yurasiz. Qulflaysiz, qulflanadi, bolalarni qo'li kalasi bo'lsa qisilib qo'linmaydi. Shundan Qo'lni elektronika qaytaradi o'zi. Shunday. Xohlasangiz mashinangiz oftobga turibdimi? Masalan, mashina oftobga turibdi, ha? Havuzini almashtirish kerak, ha? Pultni o'zidan mashinani ochsangiz ham beradi. Ha, aynalarni tozalab, ha? Shunday, ha. Bagaj ochish kerakmi? Masalan, bagajni pultni o'zidan elektronika o'tirgan joydan. Eng qizig'i yana, masalan, qish havo sovuqga mashinani chiqib yoqishini xohlaysizmi? Mashinani o'zidan pultidan. Zavod qilib qo'yaverasiz, qizib turaveradi mashina. Ha, bemalol. O'zini bitta zavod qilamiz. Детский rejim Bemalol. Aynalari, даже lyuklar ham hammasi, panoramalar ham Полный, полный bilan. Детский rejim. Shunday. Qisqamaydi. Детский rejim bor, полный. Qarang. Mashinani o'zi Ha, yondi. zavod bu, ha? Zavod. Gap yo'q, Ko'rdingizmi? Qarang. Zo'r, zo'r. Qarang mashina. Mashina Keling, man zo'r sizga ekan. 377 millionligini hozir 1.6 dvigatelini ko'rsataman. Xo'p. Mashinani Ha, bu o'zidan endi- o'chirsangiz ham bo'ladi. Buni Bemalol. necha pozitsiyasi bor buni? Buni ikki xil pozitsiyasi bor. 1.5 pozitsiyasi, 1.6. Ha, 1.6. Bunda ot kuchi-chi? Olt kuchi 150 olt kuchi bor. 1.6 pozitsiyasiga 197 olt kuchi bor. 197, 7 sekund, 8 sekund 100 ni oladi уже. Ha. Shunda bu qarang, o'zlarimizni jaydarish aytganda bizani qaysi mashinalar bilan raqobatdosh desak bo'ladimi? Biz ham bu 7 o'rindiqli, endi 7 o'rindiqli mashinalar bizga yo'q, 7 o'rindiqli 351 millionga hozir o'zi bu Uni yo'q, kamiga aynan. 500-600 millionlik mashina bilan raqobat qilsa bo'ladi. Bu keyin qarang, masalan, Tahoe Traverse'dan keyin turadi bu kattaligi, gavdaligiga o'zi ham katta. Kelib ko'rsinlar, bemalol haydab, качество sini ham tomosha qilsin o'zi. Keling, man sizga 377 1.6lik pozitsiyasini man sizga bitta ko'rsatib o'taman. Qarang. Rangchasini ham ko'ring, bu rangi ham необычный. Salon ichi bizga Jamshid aka salon rangi, mashinani rangi uchun to'lov qilinmaydi. Ha, buni salonni rangini necha xil Rang цвет bor? salonni ichini qorasidan bor, qizildan bor, o'zi masalan oqdan bor, yana boshqa ranglar ham bor, o'zi hammasini ko'rsataman, hammasidan bor. Bu под заказ kelaveradi, ha? Заказ. Shunday. Qarang. Bu 1.6likni faqat bir ikkalasini farqi Jamshid aka Hop. salonga климат контроль трехзона bo'ladi. Ha. Keyin bu 370 million, 7 million 1.6ligi o'zi yurar mashina. Shofir ham shart emas bunga. Ha, полоса удержания, hamma narsa bor. Hammasi unda. bor. Круиз-контроль. Adaptiv kruiz nazorati, полоса удержания, benzinda yotibdi, полоса, malasa, pol, keyin kamerasi ham 540 gradus kamera bo'ladi. Dinamika keladigan bo'lsa, Sony bo'ladi. Ha, bularda Dinamika. уже Sony bo'ladi. Обогрев, обдув сидений. Yo'q funksiyani o'zi yo'q. 377 million. Bunda- Shofir ichasiz, o'zi ketaveradi, tamom, yetib tashladi. Necha rejim bor bunda? Necha rejim? Rejim 3 xil rejim bor. Xo'p. Eco, sport, normal, komfort 4 xil rejim bor bo'ladi. Qarang buni. Климат-контроль, трехзона. To'xtash, Ha, keling, bu o'taman, tarafdan kelamiz. keling, men sizga bir tarafdan ham ko'rsatib o'taman. Так, bismillah. Bu yerlaridan подсветка lar ham bor ekan, buni ham Bor. Порог da. Shunday подсветка lari ham bor. Xo'p. Gap yo'q ekan. Kamera 540 gradus bo'ladi. Ha, bunda Bu уже taki 540 bilan gradus bo'ladi. bu, ha, taglari bilan, ha? 540 gradus bo'ladi, taki bilan. Ha. Video registrator заводской o'ziga bo'ladi, ana. Video registrator ham bor. Polni Bunda o'zi video запуск расход qilib beradi, video shunday registrator keldi. qo'yib bermaydi. Shart emas. Ha, Va климат-контроль. 300 380 gradus kamera bo'ladi, ham запись ham qilib ketaveradi, ha, Shunday. сразу. Ha, ham kamera ham запуск qiladi, ham o'ziga заводской kamerasi ham bor. Bemalol запуск qilib ketadi. Запись deyilgan, запись bo'lsa, запись qilib ketaveradi. Число si, soati. Har tarafdan bu, ha? Shunday. Gap Ha. yo'q, zo'r, zo'r. Monitor ham чистый monitor, качество si ham четкий. Oftob ursa ham erimaydi, hech narsa bo'lmaydi. Keyin qarang, климат-контроль, siz konditsioner yoqib o'tirsangiz bo'ladi, men pechkani yoqib o'tirsam bo'ladi. Orqa o'rindiq o'zi uchun регулировка отдельно bor. Qarang, обогрев lari ham bor, orqa o'rindig'iga ham bor. Беспроводной зарядка, salon ichi dizayner ham qarang, rul qarang. Rul лепесток, запись сиденья si ham bor. Ko'ryapsizmi? Сиденье ga o'zimga moslashyapti. Tushundim, gap yo'q. Память сидений deyiladi, 3 kishiga moslashtirib qo'ysangiz agar bo'ladi. Bosib qo'yasiz, o'ziga moslashadi. Bemalol. Tushunarli. Qanaqa desangiz ana. Uchta Bemalol rejim yotib qo'yib, ketasizmi? Masalan, Aylanib ketasizmi yoki o'ziga moslashtirib ketasizmi, farqi yo'q. Qanaqa xohlasangiz. Zo'r, Bemalol. zo'r ekan. Ko'ryapsiz, qulaylik darajasi ko'p. Eng maza qiladigan joyim buki, qarang, elektronika. Ha, elektronika bo'ladi, Yengilgina. voy. Gap yo'q Odamni ekan. charchatmaydi, qancha haydasangiz ham. Ham o'zini yo'q qo'yasiz, uyingizga ham yetib tashlayveradi, maza qilib boraverasiz. Odamni ham Gap yo'q. charchatmaydi. Panorama tom, голосовое управление. Здравствуйте. Что я могу для вас сделать? К сожалению, я еще не овладела этим. Nima desangiz qiladi. Farqi yo'q Bu bunga. endi bu mashinalar bilan gaplashsangiz ham bo'ladi уже, ha? Gaplashib Zerikmaysiz. ketaverasiz, shunday. Zerikmaysiz, uzoq Ha. yo'lga ketsangiz ham. Ha, do'stlar, shu videoni ko'rishda kelaverasizlar, xudo xohlasa. Qarang, endi bizlarning obunachilar shu videoni ko'rib kelsa, nechik подписчик larga nechikni bonuslar qilib bersak bo'ladi? Tamom, man sizga kelsinlar, obunachilarimiz shanba, yakshanba kuni ham ishlaymiz, soat 9 dan to 8 gacha ish vaqtimiz. Qachon kelsalar ham bir kunga mashinani chiqarib berishga harakat qilib, qo'ldan kelgancha bonuslar qilib, yordam qilib beramiz. Bironta mijozimizni xafa uzatmaymiz. Eshikdan kirgan paytlariga xursand kelib ketsalar bo'ldi bizaga. Bo'ldi. Agarda shu kelsa, успеть qiling qilsa, Buxoroni bir aylantirib berasiz. Ha, aylantirib, o гостиница bor. Гостиница Гостиница ni bor, ha. o'zimizni hisobdan bo'ladi. Agar qolaman desalar agar bemalol. Hammasini o'zimiz sharoitimiz o'zimiz qilib beramiz hammasini. Gap yo'q. Qarang, endi hozir Mijozlarimiz uchun qulaylik yaratib berganmiz. Bizlarni shu obunachilar ham shu videoni ko'rib kelsa, полный shu narsa tushuntirib, mashina test drive qilib, ha, Shunday test drive haydatib, qilib, haydatirib ko'rsatamiz. Undan tashqari mashinalari bo'lsa, трейд-ин qilib o'zimiz mashinalarni sotib olamiz, o'zimizni mashinadan bir kunga haydab ketish imkoniyatlari Endi bor. qarang- Qanaqa mashina bo'lsa ham olib kelsinlar, bemalol. Bizlarning obunachilar может shu videoni ko'rib turib o'ylaydi. Ina qarang. Mashina bor, Cobalt. Ko'p. Bozorda shu 120 million. Shunday. Bu yerda shuni qancha Shu bozor narxi bozor narxidan bo'ladi. Shunday, Inson ha. краска si, Shunday пробег i, краска si, yiliga пробег qarab yeriga qarab o'sha bozor narxi qani, o'sha narx bilan olamiz. Bir kishini mashinasini yerga urib olish, unaqa narsa yo'q bizaga. Endi shu obunachilar может shunday deb o'ylashi mumkin, shuni oldin olib so'rab Kelsinlar, turibman. Undan tashqari yana biron bonus ham qilib beramiz-ku bu kishiga. Masalan, biron bonus, четкий bonus qilib beraman. Kelsinlar, chiroyli qilib qo'ldan kelgancha yordam qilib beraman. Hozirda mashinamiz bor наличие da. Bir Наличие da. kunga haydab ketish imkoniyati bor. Lekin bu ham chegaralangan, shartnoma ham o'zini narxiga chiqishi, masalan, 377 millionlik mashina o'zi 418 million 300 o'zi narxi. 40 million so'm. 40 million hozir. 40 million hozir chegirma, 40 Chegirma million. o'tiribdi, 40 millionga bitta Matiz beradi. To'g'ri. Nomadga. O hazil gap emas. Lekin bunaqa mashina, bunaqa качество, bunaqa 7 o'rindiqli, голосовой управление, yo'q funksiyalik mashina ola olmaysiz 377 millionga. To'g'ri, zo'r. Eng kamiga 500 million, 600 millionga to'g'ri keladi. Keling, man sizga bitta S07 pozitsiyamizni ko'rsataman. Xo'p. Keyin kirib servis xizmatlarini ham bir tomosha qilib, bir ko'rib chiqamiz. Xo'p. Jamshid aka, qarang. S07, bu ham S07. 1.6 S07 ni yana bu необычный rangchasi, Ha, bu chiroyli boshqacha rangchasi. rang, ha, Ha, bu. bu ham boshqa rangki. Oldingizgana мокрый asfalt rangchi ham chiroyli. Ko'ring. 1.5, 1.6dan hammasidan bor. Bu rangi qanaqa yoqdimi o'zi sizga? Zo'r svet, ha. Qanaqa rang desangiz bu. Farqi yo'q, Xohlagan rangdan xohlagan. bor. O'sha zamonni talabi nima uchun bu o'zi 2025 chiqqan? Zamonni talabiga moslashdi. O'sha uchun o'sha необычный rangchalar. O'sha oq qora moddadan qo'llar. O'sha uchun Ha, bu zamonni svetlar talabi. hozir Audi, shu qimmat Porsche mashinalardan chiqib turibdi. Shunday. Svetof, masalan, svetoforlarga o'chiradi, probkaga turasiz-ku, bu ranglar bilan bitta bo'lib turasiz-da, ko'rinib o'tirasiz bitta bo'lib. To'g'ri. Mashinani o'zi ham yili ham 25. Zamon talabiga moslashib o'zi ham 25-yil chiqqan. Bundan tashqari уже ketdi. Kamga bir 10 yil, 15 yil mashinani almashtirmaysiz. O'zi 7 o'rindiqli, o'ziga alosa управленияsi bor, o'zi yuradi, o'zi o'tib qo'yadi o'ziga. Yana уже bu mashinadan boshqa уже bo'lmaydi, iloji yo'q. Shunda bu qarang, вид уже lini bar turibdi. Shunday. Salon qismlari ham Salon qismi komfortlari уже bor shunda. BMW Mercedes dizayner bo'lgan. Undan tashqari, Jamshid aka, mashinani uzunligini ko'ring. Uzunligi ham uzun-ku. Mashina qancha uzun bo'lsa, shuncha mягкий bo'ladi. Chunki balondan balon oralig'i qancha uzun bo'lsa, shuncha mягкий bo'ladi. Au mijozlarimiz kelgan paytda test drive qilib ko'rsinlar, o'zlari aytadilar mashinani качествосini. Bu ko'rish bilan kelib ko'rishning ham farqi borda. Keladilar, haqqoniy zo'r ekan deydilar. O'zlari tillari bilan aytadilar. O'ylash kerak. Уже keldida, уже inomarka minadigan vaqt keldi. Уже hayotga, dunyoga bir marta kelasiz, nima qilish kerak? Mazza qilib yashash qilib kerak. yashash kerak, demak, ha. Teng bo'lib 20%ni to'laylar, kredit qilib olib chiqib ketishlari ham mumkin. Shunda sizda qarang, Bemalol. Trading xizmati bor, o'zini mashinani Shunday, almashtirsa trading bo'ladi. bor. Так, keyin boshlang'ich to'lovni 20% Bu 20% bilan to'lov qilib olsa ham bo'ladi. Ha. 5 yilgacha avtokredit qilib olsa ham bo'ladi. Xo'p. Xohlasalar naqd to'lov qilib olsalar ham bo'ladi. Undan tashqari firmalar bilsa, firmalarni o'tiga ham olsalar bo'ladi. Ha, 12% firma. endi esa yana qaytariladi. Yana o'zlariga plyus. Tushunarli. Qaysi yo'l yoqqan bo'lsa, o'sha yo'l bilan olsalar bemalol chiqarib beramiz. Gap yo'q, gap yo'q. Bunda zapchast muomalasida Zapchaslari, servislari muammo emas. Bularni Hozir man video oxirida hozir man ko'rsatamiz sizga aka. ko'rsatib beraman, bitta S07 pozitsiyasini ko'rsatib o'taman. Keyin shu bilan zapchastlarni servis xizmatini полный ko'rsatib beraman. Chunki bu O'zbekistonda главный Buxoroda, главный ofis Buxoroda joylashgan. Zapchast, servis xizmat hech muammo emas. Mashinani xarid qilgandan keyin bilmaydigan ustaga aytib bitta ishini ikkita qilish shart emas. To'g'ri. Shunday telefon qilasiz, "Xo'p, aka, shunday shunday vaziyat." Tamom. Mashina olib kelib, yo'q borishadi, mutaxassislarimiz borib o'sha joyiga taqlab berishadi. Ha, даже bir taqlab ham beradi. Borib taqlab berishadi. Qo'ldan kelgancha biz ham mijozlarimizga yordam beramiz. Buni ishini bilmaydigan ustaga aytib, ikkita qilgandan foyda kerak emas u narsadan. O'ziga nima uchun garantiya kerak? Garantiyani ishlatib bilish kerak. 6 yil garantiya sizga hech narsa berilmaydi-ku. 6 yil garantiya beryapti, yana siz boshqa ustaga aytib o'tirasizmi? O'zidan pulini qiling. to'labdi, ya. Teng bo'lib pul to'lamaysiz garantiya. O'sha uchun garantiya kerak. Nima qilsa, murojaat qilsa pul to'lanmaydi. Shunday. Shuni ichida bo'ladi. Shuni ichida bo'ladi. Garantiya olasiz, garantiya bilan bir so'm xarajat. Namunga pollik qo'yasiz. Polliga bu polligidan podarka beraman. Qarang, pult qo'ymaysiz, mashina yondiray deb. Ha, to'g'ri. Fara LED qo'yay demaysiz. Monitor qo'yay demaysiz. Video registrator qo'yay demaysiz. Mashinani 7 o'rindiqli qilay demaysiz. Shumga uray Panorama demaysiz. tom qo'yay demaysiz. Ammo unga nima qilasiz? Mashina olasiz, Minasiz minasiz. bo'lgan, ha, gap Mazza yo'q. qilib. Keling, man sizga S07, S09 pozitsiyasini ko'rsataman. Buni ham уже sveti boshqacha, boy необычный. Необычный уже rangini ko'ring. Rangi ham жемчуг, обычный краска emas. Жемчуг bo'ladi. Faralarni yoqishini ko'ring, подсветкаlarni. Qarang, qarang. Bitta kapot xonasidan bitta ochib yuboring. Xo'p, qarang, Jamshid aka. Buni. O'zi shunday ochiladi. Dvigatel 2 turbina bo'ladi. Buni 1.6si ham bor, ana biqiniga turgan 1.6 2 turbina. 2 turbina 254 ot kuchi bor, 3,5 litrli atmosferani javobini beradi. 2 turbina. Dvigatel ichiga qarang. Даже gubka qo'yilgan. Dvigatel qizimaydi. O'zini o'zi sovutadi. Ko'ryapsiz? Qanday ishlab chiqarilgan. Shumkalarni ko'ryapsizmi? Заводской o'zini shumkalari. Motor tarafi umuman Shuni. Sasi salonga Salon kirmaydi, ha? ichiga u ham urmaydi, ovoz ham Shum ham eshitilmaydi, kirmaydi, ha? Shum ham kirmaydi. Bir xil muzikachani qo'yib, yo chaqchaq qilib, mazza qilib ketsangiz bo'ladi. Ko'ryapsiz, qanday ishlab chiqargan. Chunki zamonni talabiga moslashganda, keling, salonni ichini ham sizga bitta ko'rsatib o'taman. Ballonlarni ko'ring, Michelin ballon. Чистый original Michelin, 2000 dollarlik Michelin ballonlar. Mana o'ziga yozilgan Michelin deb. Ko'ryapsiz, qanday chiqqan. Salonni ichini ko'ring endi, salon ichi вообще удар da. Ha, bu Salonni ichini ko'ring. Bu Качество sini boshqacha bitta ekan bu. O'zingiz o'tirib ko'ring. Qani, Jamshid aka. bismillah. Bitta o'zi o'tirib ko'ring. Qani, obunachilar. Qarang. Shu yerda yozib ketinglar, qani, kommentariy yarashdimi? Bosib beramiz bu yarashga bo'lsa, xudo xohlasa. O'zingizga qulay bo'ladi. Tormozni bosing. Tormozni Hop. Bosing. Bemalol. Bitta rulchasini aylantirib ko'ring, qanaqa ekan. Ha, kichkina barmoqda yana. Kichkina barmoq bilan. O, Yengilligini ko'rasiz, tamom o'sha yarimtaga qaytadi mashina ko'ryapsiz. Ye, yo'qlagan. Shuncha gavda bilan, ha, shuncha gabarit bilan kichkina barmoqda boshqardi. Kattaligini ko'ring, gabaritini ham ko'ring mashinani. Monitorni kattaligini ko'ring. Televizor ham shart emas. Undan tashqari telefoningiz bor-ku, har bittasiga shunday ulasangiz bo'ladi. CarPlay qil, shuni ula, shart emas bunga. Telefonni o'zini shunday ulaysiz, полный internet, navigator, yo'lni hammasini ko'rsatib beradi. O'zi yozuvlar ham o'zi заводской ruscha bo'ladi bular. Заводской o'zi Ha, bunday ruscha biladi. Kitay, Koreya, Yo'q, gap o'zi заводской ruscha biladi. Ha, gap yo'q. Ko'ryapsiz, qanday? Yoqdimi sizga? Yo, mashina zo'r ekan, gap yo'q lekin. Bu endi yangi высший, nima deydi men? Высший, nima deydi, уровень ishlangan. Mana bu Shunday. Yerda ko'rinib turibdi, bu yerlar ham yumshoq materiallarni ko'rib turibsiz. O'zi качество sini mashinani shunday ochgan paytga качество si o'zi aytib o'tiradi. Ha, bunday narsa даже Alcantara Alcantara qilingan, shuni. Yo'q lekin zo'r. Hamma sharoitlar yaratilgan. O'ziga yoqqani shu, gavdasi ham katta. Qarang, mana bo'yim, qarang, mashinani kattaligini ko'ring. Ko'ryapsizmi? Уже Tahoe Travers'dan keyin turadi kattaligi, gabariti. Ulardan yana качество si, yana funksiyasi ko'proq даже. Yo'q funksiya. Yo'q, yo'q lekin zo'r. Mashina Keling, orqalaridan yoqqan, birisiga arqa ko'rsatib taraflaridan o'taman. Ko'rsatib. Bitta shundan bo'lsa yuramiz qaysisiga. Ha, xudo xohlasa. Yetarga shunday mashinalar axir. Buni ham сиденье lari oldin, orqa polni borib keladi. Mana, регулировка polni bo'ladi. Qarang, bu Xohlasangiz shoxacha hech boshimda yotqizib ko'rmagan qo'ysangiz ekanman. Agar qarang, 7 o'rindiqli. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Orqasi uchun ham 7 o'rindiqli. Ha, bu yon tarafim уже yosh bolalar emas, уже yosh kattalar ham o'sib oladi ekan. Bemalol ikkita katta odam o'tirsa bo'ladi. Agar yosh bola 3 kishi minsa ham bo'ladi. Bemalol sig'adi. Yo'q, yo'q, zo'r. Keling, orqasini ham ochaman. Qana, orqasini ham tomosha qiling. Sizlarcha farasini ham yonishi, stopchalarni yonishini ko'ring. Ha, zo'r, zo'r. Ko'ring, ana kattaligini ko'ryapsizmi? Ana katta. Mandan mendan katta. Почти mendan uzunroq ekan. Ha. Gap yo'q. Elektronika o'zi ochiladi, o'zi yopiladi. Xohlasangiz yotqizib qo'yasangiz, tog'ga maza qilib borib, dam olib, kamiga 5 yil, 10 yil mashina almashtiray demaysizda. 7 o'rindiqlik mazza qilib dam olib boraverasiz. Boshqa oila yildan yilga oila xudoga shukur ko'p bo'lib ketaverasiz-ku. Ha, ko'p bo'ladi. Mashina almashtiray, yana расход qilay, yana boshqa narsa qilay demaysizda. Ha. Yo'q, kattaligina gap yo'q lekin zo'r. Hamma narsa yuqori качество bilan ishlangan, ko'rinib turibdi. Qanday, yoqdimi sizga? Mashina yoqdi, zo'r, gap yo'q. Keling, man sizga bir servis xizmatlarimizni polni обзор qilib, polni tushuntirib beraman. Ketdik. Keling, keling. Endi obunachilarimiz o'ylashi Obunachilarimiz mumkin, bu kelsalar yangi agar bemalol, ha, servis hech narsadan qo'rqmasalar bo'ladida. Bemalol keladilar, servis xizmat, запчасть lari hammasi bor. O'sha uchun hech narsadan qo'rqmasdan, bu o'zi O'zbekistonga yig'masdan oldin bir yil O'zbekistonni sinalgan. O'zi sinalgandan keyin chiqarishni boshlagan. O'sha uchun качество si ham zo'r, ana mijozlarimiz har kun xudoga shukur продажа si bor. To'lov qilib очередь ga kutib turgan insonlar ham bor. Hozirda keldi, наличие da bor. Xohlagan ranglardan, xohlagan mashinadan. Hozir shunda bu bor. yerda ikki model bormi hozir? Ha, yo'q-da, 4 model ham bor. To'rt model. S07 dan 2 modelli, S09 dan 2 modelli. S09 1.6 ali unisi. Bular hozir 1.6, ana bu biz birinchisi 1.5. Qarang, servis xizmat. Ana katta servis xizmatimiz bu. Bemalol kelsalar, ana keling, man sizga bitta запчасть larni ham ko'rsatib o'taman ana. Qarang, mashinalarimiz ham bor, наличие da hozirda bor. Qarang, запчасть lari, servis xizmatlari. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bizlarga hech narsa problema emas. Shundan ularlar mazza qilib minalar, bir narsa bo'lsa shundan keladilar, kalitni topshiradilar devanchaga, mazza qilib kofe, choychani ichib o'tiradilar, tamom. Mashina o'zi taxlab Qarang, beradi. Endi o'zi по вкусам bu yerda порог lar ham qo'ydirsa bo'ladi. Порог lar ham biladi. Agar sizni o'tizdan kelsalar, agar nasib bo'lsa, bitta порог подарок qilib man o'zim beraman. Ya, do'stlar, shu gap 500 va'da, dollarlik va'da, ha? 500 dollarlik порог ni подарка qilib beraman. Va'da, va'dami? Va'da, Videoni va'da. ko'rsatganlar. Va'da, va'da. Ya, do'stlar, videoni Tamom. ko'rsatganlar. Kelsinlar. Sizni o'tizdan kelgan kishiga порог ni va'da qilib bitta o'rnatib beraman, 500 dollarlik порог подарка siga. 500 dollar yana turadi. Shuna. Ya. Bemalol. Va'da, va'da, shu videoni ko'rsatganlar, xudo Tamom. xohlasa. Bo'ldi. Beli. Ya. Kelganlarni iloji bo'lsa xursand qilib, chiroy qilib uzatishga harakat qilamiz. Bo'ldi. Inshaalloh. Shunda servis, запчасть Muammo yo'q. Hamma narsa bor. Bizani Xorazmda shunday gap borda, noni choy ichinda Shunday. deydi. Shunda bo'lmasam noni choy ichinda ekan. Tamom, To'g'ri? shunday, bemalol. Internetga kirib ko'rsinlar, 1995-yildan beri Soyuz avtosaloni shu zavod qurilgan, ishlaydi. Bemalol hech narsadan qo'rqmasalar bo'ladi. Chunki buni o'zini Soyuzini O'zbekistonga yig'masdan oldin bir yil O'zbekistonda o'zini sinalgan. Ha, испытание O'shanga qilib ko'rgan, qiling, ha? Испытание qilib ko'rilgan, o'shandan keyin yig'ishni boshlagan. Ha. O'sha uchun garantiya, servis xizmat. Любой avtosalonga kiring, 6 yil garantiya bermaydi. 5 yil 150 ming beradi. Bizlarga 6 yil garantiya, 200 ming пробег. Ha, gap yo'q. Shunda Bemalol. bu hamma mashinalarni eng yaxshi, qulayli, ya, aytadi-ku, qaymoqli joyi bo'ladi-ku. Ha, ya, shunday. Qaymog'ini olib, shu mashina diqilgan bu yerda, to'g'rimi? Ha, o'sha uchun Ходовой. Oldini Liga o'xshaydi. Ходовой lar German, nemis, совместный. Ha. Dvigatel bo'lsa Mitsubishi bilan Yaponiya, o'zi ko'rib o'tiring, hamma mashinalar ham yig'ilgan. O'sha uchun zo'r chiqqanda. Shuni aytdim, shu hamma mashinani eng yaxshi sifatlarini Sifatida yig'ilgan. bir mashina jamlangan. O'sha uchun bir yil o'rganib, yig'ib yig'ib, nima yaxshi, nima yomon ko'rib ko'rib, keyin bittaga o'rganib qo'ygan. Kelsinlar, ko'rsinlar, o'zlari ishonch hosil qiladilar. Ha, shunda bizani obunachilar shu videoni ko'rib kelsa, бесплатный тест драйв qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Besplatно test drive qilib, haydab ko'rish imkoniyatlari bor. Shu kelishda adresni tushuntirib o'taman yana videoga. Ish vaqtimiz shanba, yakshanba kuni bemalol ishlaymiz. 9dan to 8gacha kelsalar bo'ladi. Bo'ldi. Do'stlar, ekran ostida telefon nomer qoldiraman. Bemalol telefon qilib, batafsil ma'lumotlarni olsangizlar и bu yerni adresini, lokatsiyasini so'rasangizlar ham tashlab berasiz, xudo xohlasa. Tashlab beramiz. Ha. Bemalol nomer Telegramdan- telefonlarga 12 soat ham bemalol, 24 soat telefon qilsalar bo'ladi. Ha, bo'ldi yana do'stlar, telefon nomerlarini qoldiraman, aloqaga chiqasizlar. Сохранить qilsangizlar, Telegram chiqadi. Telegramdan Telegramdan. Lokatsiya ham tashlab beraveradilar. O'sha Bemalol nomerga kelaveradi. Telefon qilsalar, сразу menejerimiz bog'lashadi, сразу lokatsiya, adres tashlab berishadi. Сразу. Xo'p, shunda Instagramimiz ham bor, bemalol. Bizani obunachilar ko'rib kelsa, shunda boyagidek порог Tamom, 500 dollarlik порог man sizga подарка beraman. Sizni Va'da, obunachilar va'da, ko'rib zotida. kelaverasizlar, Tamom, do'stlar. bemalol. Kelsinlar.